Bu hazır bizim Nazarbekdagi pochtamizda ko'pchilik so'raydi, pasilkani qolmaydi. Shunda anaqa qilib, syomka qilib, internetga joylashtiraman-da. Internetga qo'yaman. Mana bizim pasilkamizni oldik. Bizdagi ikkita pasilka ketdi. Ikkalasi ham Xitoydan to'g'ridan-to'g'ri kelyapti. Mana ko'pchilik so'raydi, AliExpressdan qanaqa yo'llar bilan zagaz qilish mumkin, qanaqa qilib olinadi, shu haqida maslahat to'xtatishga harakat qilaman. Mana bu bizani Nazarbekdagi pochtamiz. Assalomu alaykum. Bugun biz pasilkamizni qabul qildik. Boya pochtada syomka qilgan bo'ldik, ko'rdinglar. Mana hozir Xudo xolasa buni ichini ochib ko'rsatishga harakat qilamiz. Bu yerda Xitoy telefonlarida ishlatiladigan, Xitoy planshetlarida ishlatiladigan sensor bor. Buni O'zbekistonda qidirgan zaxira do'konlaridan topilmagan edi. Menga buni Xitoydan kelgan bo'lishiga to'g'ri keldi. Akkuratning pakovka qilingan. Boshqa hech qanaqa qizil narsa yo'q. Takas qilinganda mana shu narsani ko'rsatib o'tib ketishim kerak. Shu yozuvlarga qarab pochta nimasiga qarab keladi. Так. Mana bu takas qilgan narsamiz. Ochaveradi, ochaveradi degan shu bo'lsa kerak-da. Mana. Так. Bu yerda yopishtiradigan 90° skotch bu narsa. Va sensor roza. Bu DNS AirTap degan planshetga zakaz qilingan. Bu planshetni sensori o'zimizda topilmadi. O'shanga Xitoydan AliExpress saytidan zakaz qilishga qaror qildik. Keyin bu yerda AliExpress saytidagilar bizga bitta narsani so'rashdi. Agar sizlar zakaz qiladigan bo'lsangiz, bu narsani ko'rib olishingiz kerak. Mana shu mikroskemani rasmga olib, ularga jo'natish kerak. Shu narsani ular mendan so'rashdi. Shu narsani so'rashdi. Agar sizlar ham zakaz qiladigan bo'lsangiz, mana shu mikroskemani rasmga olib, eskisini rasmga olib, ularga jo'natsangiz, ular sizlarga xuddi o'zida kasdan prashivka versiyalarini to'g'ri keladiganini jo'natishadi. Mana sizlarga pasilkasini ko'rsatgan apparatimizning o'zi, bu yerda hozir yig'ilish paytini ko'rsatmadik, lekin hozir tayyor yig'ilgan holati bu yerda. Sensor ishladi, hammasi joyida, Xudo xolasa mana blokdan chiqaramiz. Aytmoqchi bo'lgan narsa bu yerda Xitoydan zakaz qilsangiz bo'ladi. Yuborgan narsangizdan faqat ozgina kutasizlar, lekin zato mana ishlaydigan AirTap deydimi? Planshet. Так, bu yerda hozir mana eski nimasi, uni tashib yuborishga ham ulgurgan edim. Mana ko'rib turibsizlar, sindirib ozgina endi qo'pollik qilingan. Nima bu singan? Singan narsa edi baba. Sami glavnisi. Mana o'xshadi. Так, endi bu yerda savol tug'ilishi mumkin, tabiiy savol tug'ilishi mumkin. Ko'pchilik so'raydi, O'zbekistonda Xitoy AliExpress saytidan oldi sotdi qanaqa amalga oshiriladi? Mana shuni sizlarga ko'rsatib ketmoqchi edim. Bizga Visa karta kerak bo'ladi. Mana sizlarga ko'rsataman Visa karta. Mana bu sohada endi anchadan beri shug'ullanayotganim uchun Visa kartalar ham ko'payib ketdi. Mana Visa karta olgan paytimda, so'mli konvertatsiya bo'lmagan edi, hali ishga tushmagan edi. Keyin so'mlini ham keyin olishga to'g'ri kelgan. Hozir bu yerda mana o'pshi
to'rtta viza kartasi bo'lishi kerak. Oddiy kartalar. Tak. Hozir bir daqiqa. Ha, mana. Mana. Xo'p. Qaraydi. Kartalar bu yerda hozir bizga ikkita karta kerak bo'ladi. Bittasi o'zimizani oddiy UzCard bo'lsa, ikkinchisi bu Visa karta. Bu mana eski Visa kartam. Bunda konversatsiya yo'q, so'mdan turib, ya'ni so'mda tashlagan narsangiz dollarga o'tkazsa bo'lmaydi. Buni bunaqa imkoniyat yo'q. Keyingi Visa kartamda bo'lsa, bunaqa imkoniyat bor. Mana bu yerda Visa kartada ismlaringiz yozilgan bo'ladi. Bas yozilgan bo'lsa, orqasida kodlari. Xo'p, bu nima? Bu Xitoyda ishlaydigan karta. Buni ham olganimda shu kartani ham qo'shib berishdi. Xo'p. Men tushuntirmoqchi bo'lgan narsa shu ediki, bankga borasizlar, Visa karta ochtirmoqchiligingizdan etsangizlar, so'mli karta bilan birga qo'shib ochib beradi. Sizlar obshiy xarajatlari bu yerda men ochtirgan paytda salkam 200 mingga yaqin pul ketgan karta ochtirish uchun. Ya'ni depozitda 20 dollar puli bo'lish kerak. Bundan tashqari viza ochib ketadigan xarajatlar. Bundan keyin AliExpress saytiga kirib, siz vizangizni orqali bemalol to'lovlarni amalga oshirish mumkin. Keyin qanaqa keladi degan savol tug'iladi albatta. Bu yerda viza kartada to'g'riroq pochtada, pochtaning o'zining indeksi bo'ladi. O'sha indeks orqali jo'natiladi. O'zingizlar xohlagan pochtangizga yaqin atrofdagi pochtangizga borsangiz, indeksini so'rasangiz, sizga indeksini berishadi. Sizga pochtangiz kelganda, siz o'sha pasilkada va boy yana o'shanaqa qo'yib bera olasizmi? Bizga ko'rsatmoqchi edim. Mana bu yerda hammasi yozilgan. Pochtaga bu yerda mana ismingiz, mana yozilgan telefon nomer yozilgan, mana shu telefon nomer bo'yicha siz bilan bog'lanishadi. Keyin olib ketishingiz mumkin deb pochtadan telefon qilishadi. Pochta xizmatlari hammasi bizda bepul. Hamma to'lovlar o'sha kartangizdan to'langan paytda shu to'langan bo'ladi. Boshqa hech qanday to'lov amalga oshirmaysiz. Xo'p, demak biz pasilkamiz to'g'risida videoyimiz tugadi. Xayr, salomat bo'linglar. Agar bu fikrlaringiz bo'lsa, kommentariyada yozinglar, like bosinglar yoki dislike bosinglar. Agar dislike bosadigan bo'lsangiz, sabablarini ko'rsatib ketishga harakat qilinglar. Xayr, salomat bo'linglar.